G'unojinlar 8,5 dan 9,5, mana kattarog'i. Bu alla nechi alla? Alla 9 deyilyapti, g'unojin yoshgina. Nomer qoldiramizmi? 91lik. 91lik. 084. 084. 40 65. 40 65. Mana shu nomerga chiqaverasizlar. 9 millionga berilmabdi. G'unojin. Nechi deyapsiz, aka? 10 million desa berar ekanlar. Sal pal tushib beradilar milliondan ham. Nomer qoldiramizmi? Nomer qoldiramizmi? 94lik. 197. 197. 44 49. 44 49. Ana shu nomerga chiqsalar gaplashsalar. Aka, go'salalar nechi pul bo'ldi? Bitta aytaverasiz. 7,5. 7,5. O'rtadagisichi? 7. 8. 8. G'unojinchada bular. Ha. Nomer qoldirasizmi? Yo'q. Ha. Mana bu go'salacha kimdan? Yo olinganmi bular? Mana bu. Buni nechi deyapsiz? 9,5. Bu ham sizdanmi? Bu nechi? 8,5 deyman. 8,5. Nomer bo'lsa qoldiring. 33lik. 33lik. 087. 087. 50 55. 50 55. Mana shu nomerga chiqaverasizlar. Tamom. Mana. Reklama qilib. Gap yo'q. Nechi puldan bo'ldi bu? Olayotgan odamlarga qarab. Nechi pul bo'ldi g'unojinlar? Bularni 9,5 dan deyapmiz, kelishtirib beramiz. 9,5, 8,5. Ha. Uyga o'tirib, pulni jo'natib bersalar, jo'natib yetib beramiz, yetkazamiz o'zimiz. Nomerni ayting, aka, endi. 90lik. 90lik. 414 67 64. 414 67 64 64. Ana shu nomerga telefon qilaverasizlar. Ana hamma g'unojinlardan bor. Ha, 8 so'ralyapti ekan. Yo'q, g'unojinlari yaxshi, tetik tetik. 15,5 ga berar ekanlar. 15 barobar so'ralyapti. YouTube kanal G'ijdonimiz, aka. 15 ga berilmayapti. Aka, bachasi nima buni? G'unojin ekan. Necha litr sutiga? 4ta 5ta. 4 ta 5 ta sutiga. Nomer qoldiramizmi? Nomer qoldirmay sotamiz. Sotasizmi? Qaysisidan, aka? Ikkovini. Qizil bilan qara. Ha. Nechi pul deyapsiz? 12 million, 13 million. Qaysi 12, qaysi 13? Qizili 12. Qizili 12, qarasi 13. Ha. Bular necha yoshar? 1 yoshar. 1 yoshar. Holi tug'magan g'unojin. Yo'q, g'unojin. Ho'kizga tayyor. Ha, molda kelgan. Molga kelgan. Nomer qoldiramizmi? Ha, qoldiring. Ayting. 90 90 90lik. 614. 614. 79 75. 79 75. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. Salom. Bu nima bu? G'unojinmi bu? G'unojin. G'unojin. Nechi pul, aka? 14,5. 14,5. 8 oylik. 8 oylik. Nechi so'ralyapti, aka? Bozor nechi so'rayapti? 13,5 so'ralyapti. 13,5 so'ralyapti. 13,5. Maniki emas. Olaymi? Rahmat. Bachasi bormi yo bu marrimi? Marri. Nechi pul deyapsiz? 12 million. 12 million. 8 litr suti bor. Nechi qorin tuqqan bu? 3 qorin tuqqan. Marri sigir. Bozor nechi qilyapti, aka? 11, 10,5. 11, 10,5 qilinibdi. Rahmat. Nomer qoldiramizmi? Nomer qoldiramizmi? Ayting, aka. 91lik. 921. 921. 19 63. 19 63. Qiziqqanlar shu nomerga telefon qilishlari mumkin. 8 litr suti bor ekan. Buni YouTube'ga tashlaman. Ha. Nechi deyaptilar? Buni 16 deydi. 16. Ha, man 14,5 so'rayapman. 14,5 so'ralyapti. Yo'q deydi. Yo'q deyilyapti. Qo'shing deydi. Man dedim, qo'shayotgan joyi qolgan yo'q. Ha. Nechinchi qoringa bu? Birinchi. Birinchi qorin. Harakat 14,5 ga beriladi. Bachasi nima? G'unojimi, jigonami? G'unoji. Jigona? Yo'q, g'unojin. G'unojimi? Baraka deydi. G'unojin ekan bachasi. 14,5 so'rayapman. Mana bachasi. Bering kirish. Yo'q, beraman. G'unojincha bachasi. Endi nechi litr sutiga bu? Yo, 4 litr sutga olib boraversin. 4 litr sutiga. Bor, baraka de. Yo'q, yo'q. Qo'y tashlab ber. Aka, bu nechi pul? 18. Bachasi qaysi? Shumi bachasi? Ha. Bugun chiqadim Buxorodan. G'ijduvon o'zi aka, G'ijduvondan chiqadi, G'ijduvon o'zi. Buxoro o'zi emas, G'ijduvon o'zi. Akmalbek. Nomer qoldiramizmi? 449 91. 91lik 449 08 86. 08 86. Buni onasi qaysi? Buni onasi. Mana bu qara. 19 6 litr suti bor. Ikkita ona bachangiz bor ekan, keltirgansiz. Ha, qiziqqanlar bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Nechi deyapsiz? 15ga yo'q. 15 ga berilmayapti ona bacha. YouTube'ga, tamom, Namoztog' YouTube'ga. G'ijduvon uz lotincha yozsangiz chiqadi. Assalomu alaykum. Aka, nechi bo'ldi? Nechi bo'ldi? Buni 17 deyapman, to'g'ri kelishtirib beraman. Bachasi bormi? Bachasi ana 16 onani. Ana bu 16-chi. Ha. Mana bu bachasi. O'zi shved. Shved. Birinchi qo'rin 16. Birinchi qo'rin tug'ishi 16. 5 litr sutga pisandi ya. 5 litr sut pisandi. Nomer bersak qoldiramiz. O'ldiraveramiz. Ayting. 90 611 84 78. 90 611 84 78. 84 5 litr sutga 78. pisandi ya. Qo'li borib sog'ib ichib keladilar, ma'qul bo'lsa pul beradi. Tamam. Bachasi ana. Yaxshi bo'ladi. Ana buni ko'ring, ana. Va gap yo'q, zo'r. Sigir podshosi shu ekan bozorda. Necha deyapsiz? Hay, baraka nechi bo'ldi? Bitta aytaveraylik xalqqa. Seni olib sotilgan ham 15 ham, 14 ham, 12 ham, har xil so'rabdi, 20 ham. 19,5. So'ralyapti 19. So'ralyapti. So'ralyapti-da. Hay, mana. Tamam. Ha, bilintiradi o'sha ro'molni bolang, bilinadi o'zi, bilinadi. 19,5 so'ralyapti. Ey, shapkang ko'tar, shapkang ko'tar. Ey, savdoyingiz bitdimi, to'g'ri? Ey, shoshma, savdo, savdo. Aka, assalomu alaykum. Bachasi nima buni aka? Bachasi g'unojincha. O'ting aka, o'ting. Onasi ham bo'g'izmi deyman? Necha oylik? Bo'lgan bo'lsa bir oylik bo'lgan. Onasi ham bo'g'iz, bir oylik. Necha pul deyapsiz aka? 16 ga berilmabdi. Nomer qoldiramizmi? Nomer qoldirasizmi? Shuma. Nomer qoldirasizmi? Telefon chiqqan yo'q, telefon. Ha. G'unojinmi? Sigir buni ona bo'ladi. Sigir ona bacha. Bachasi mana bu. Bachasi nima? Jugonami, g'unojinmi? G'unojincha. Bachasi g'unojin. Mana onasi. Necha deyapsiz aka? 22. Nechinchi qorin? Birinchi qorin. Birinchi qorin. Necha so'rayaptilar bozor? 19. Nomer qoldiraylik YouTube'ga telefon qilaman. Ha, mayli aka. Assalomu alaykum. Terajon, qalaysiz? Yaxshimisiz? Rahmat. Rahmat. Necha pul deyapsiz buni? 21 deyapman aka. 21. Mana bachasi. 16 bolasi. 16. Onasi mana necha litr sutiga? 10 ta sutiga. Nechinchi qorin? Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bachasi, ikkinchi qorin. Nomerini qoldiramizmi? Qoldiramiz. Ayting. 91 91 246 246 23 24. 23 24. Mana Mana 25 million deyilyapti. Katta sigir. Bo'g'izmi yo'q? Ha? Necha oylik? 8 oylik bo'g'iz. Nechinchi qorniga? 3-chi qorni. Nomer qoldiramizmi? Qoldiramiz. Ayting. 91lik 241 66 55. Qiziqqanlar shu nomerga bemalol telefon qilib olishlaringiz mumkin. Yana oxiri qancha qilib berasiz? Bozor aka, mayli aka. Mana ona bacha sigirlar 10 litr sutiga ikkinchi, uchinchi qorin tug'ishi. Mana buni onasi, mana bu. Buni bachasi mana bu. G'unojin. Bu ham g'unojin. 25 deyilyapti, 22,5 bo'lsa berar ekanlar. Nomer bo'lsa qoldiramiz. 94 94lik 021 021 15 38. 15 38. Mana shu nomerga chiqaverasizlar. 10 litr sutiga. 14 ga berilmabdi. Mana ho'kiz. Necha yoshar bu? Urmaydi. Bachaga o'li. Nomer qoldiramizmi? Ayting. 90. 90lik 613 613 23 13. 23 63. Mana endi bunga o'tamiz. 23 diyorum, 22 diyorum. Ha. Mana bu shu. Aka, endi bularni olaylik aka. Nechi bo'ldi aka? Bular 21 dan diyorum. 21 deyilyapti. Ho'kiz. Mesni. Mesni. Buchi bu qizil. Bu ham 21. 21. Bozor qancha qilyapti aka? 20 dan bermadik. 20 dan berilmabdi. 1 yoshar bo'lganmi? 2 yoshar bu. Bu 2 yoshar. Buchi? Yarim yoshar. Bu 1,5 yoshar. 2 yoshar. Bu 2 yoshar. Nomer qoldiraylik ha. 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 Mana bu ho'kiz. La, ana bu. Bu ham bu ikadi. Ha. Aka necha deyapsiz? 17,5. Boyagi nomerda bu. Boyagi nomer. Shu ham bitta odamni moli. Assalomu alaykum. Necha pul yo'qsiz? 17. Necha so'ralyapti? 16 million 200 taga berilmadi. Nomer qoldiramizmi? Ayting. 91 91lik 403 403 52 99. 52 99. Ho'kizcha yosh, holi yoshiga to'lmagan aytganday. Qiziqqanlar bemalol shu nomerga telefon qilishlaringiz mumkin. Mana katta ho'kiz. Aka, bu sizdanmi? 25 deyilyapti. Aka sim kartadan deydi. Ha, bitta narxini aytaveraylik aka. Kim biladi uni? Telegramma shunday, sahar qilmagan nomerdan ko'pga Sahar qilsam, hozir mol sotaman. Telefon nomeringizni bersam, tut qilib, deydi. Bunday kodlab qo'yibdi. Ha, necha bo'ldi aka bu? 25 diyorum. 25 deyilyapti. Yigirmaga berilmayapti ho'kiz. 91lik 925 03 55. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. Necha yoshar aka ho'kiz? 2 yoshar, lekin katta ho'kiz bo'ladigan. Aka necha deyilyapti bu? 21. 20 million so'm. 20 million qilinyapti, berilmayapti. Barakami? 20 ga berilmayapti. Ha, usta qilib. 20 ga berilmayapti. 21 deyilyapti. Barakami? Boraman sразу beraman. Ha, Aka necha pul deyapsiz? 14 dan ho'kizchalar. Necha yoshar bo'lsa buni? Yoshiga to'lmagan bo'lsa kerak u yosh bular, o'saykon. Nomer qoldiramizmi? 91lik 822 12 12 ana shu nomerga chiqaverasizlar. Necha deyapsiz aka? 18. 16 million so'ralyapti, berilmayapti. Qoldiring. 88lik 239 39 00. O'zimizdan olavering, YouTube'ga ko'ralar. Tamom, tamom, mana. Berasanmi uka 16 millionga? Barakang bormi? Bor, baraka. Necha yoshar bo'lsa? Necha oylik? 6 oylik, 5 oylik. 6 oylik, 5 oylik ho'kizchalar. Necha pul deyapsiz aka? 27 Ikkovini 24 millionga berilmabdi. 27 deyilyapti. Nomer qoldiramizmi aka? 94lik. 94lik 3 ta 4 yana 444 29 29 84. 84. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. Pulini necha pul deyapsiz? 23. Nomerni aytasiz. Ayting. 94lik 94lik 740 740 40 10. 40 10. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. Mana ho'kiz. Katta ho'kiz. Mesni. Mesni 2 ga kirgan, 2 yosh ekan. Bola yosh ekan. Mana buni bachasi mana bu. G'unojinmi, jigonami? G'unojin. Nechinchi qorniga? 3 bolasi. 3 bachasi. Necha litr sutiga? 6 litr. 6 litr. Nomerni qoldiramizmi? Ha, 91lik. 91lik. 246 246 23 23 24. 24. O'g'li nomerni aytdilar. Sizdan aka. Assalomu alaykum. YouTube'ga bitta video olaylik. Mayli. Bu bachasimi? Bu bachasi. G'unojinmi bachasi? G'unojincha. Nechinchi qoringa aka? 3 qorin. Nomer qoldiramizmi? 99lik 339 47 01. Necha litr sutiga? 7 litr. 7 litr sutiga beradi. Necha pul deyapsiz? 22 ona bacha. Bachasi nima? Bachasi ho'kizcha. O'zi bo'g'izmi, bo'g'iz emasmi? 3 oylik bo'g'iz. Ana bachasini bitta ko'raylik. Bachasi ho'kizcha. Bozor necha qilyapti aka? Bozor 19 berilmayapti. Nomer qoldiramizmi? Yo'qmi? Ha.